Assalomu alaykum hurmatli Otabek Toshpo'lat YouTube kanali kuzatuvchilari. Barcha barchangizga Moh Ramazon oyining ulug' kunlari muborak bo'lsin. Bugun biz yana bog'imizdamiz, o'sha chesnoqga kelgan maydonimizdamiz. Bugun g'alvirni suvdan ko'taradigan payt keldi deydi-yu, ya'niki boshlaganimizdan beri, ya'ni 1,5 yildan beri umuman hali biyagumus elamagandim. O'sha biyagumusimizni elash uchun 0,5lik setka olib keldim-da. Xudo xohlasa bugun usta bobomizga iltimos qilib, qishlog'imizda bir yaxshi inson bor. O'sha insonga iltimos qilib, mana chiroyli qilib setkalar taxlattirdik. Balandligini mana 1 metr qildik. Endi juda bir qo'l bola. Xudo xohlasa ikkita yordamchi kuch chaqirsak, ikkita ayol kishi ikki tomoniga o'tib bemalol ishlashligi uchun balandgina qildik. Bunaqasiga 1,5 metr, bunaqasiga 1 metr. Demak, setkalarimizni mayinlik holatini ko'ryapsiz. Demak, ushbu usul bilan mana chuvalchanglari mana ajralib qolyapti, qarang, elanganda. Mana ikkita ikki kishi, ikkita ishchi kuchi ikki tomondan mana shu biyagumusni tashlab shunday elagan vaqtida mana chuvalchanglar bevosita, katta-katta chuvalchanglar albatta setkani o'zida qoladi hamda mana bu biyagumus bo'lishga ulgurmaganlar. Yo, bu o'z aslida biyagumus ekan, mana mayin bo'lib qoldi. Aytaylik, mana bir satilda elaydigan bo'lsak, deyarli musor chiqmaydi hisob. Biyagumusda shunday zo'r xususiyati bor ekanki, o'sha katta-katta toshchalar yoki boshqa bo'lmasa agar, chub tosh bo'lmasa agar, deyarli musor chiqmas ekan hisob. Qarang, hammasi o'sha granula holatida bo'lib, mana bunda yeyilmaganlari bor ekan, mana bitta ikkita yeyilmaganlari bo'lishligi mumkin ekan. Atak juda chiroyli holatda, mana yeyilmagan deb o'ylaganlaringizni esiz, уже yeyilgan, ozgina suv tuda bo'lib qotib qolgan, kesak holatiga kelgan. Mana qarang, bular ham уже ketdi. Endi umumiy holati, ana buni mayinligini qarang, ana mayinligi zo'r bo'larkan bu biyagumus degani, ham ish oson bo'larkan. Baribir xohlaysizmi yo'qmi, buni tarkibiga ham chuvalchanglar o'tarkan, o'sha ozg'in mayda chuvalchanglar o'tib, mana buyog'i endi buyog'iga rozi bo'laveramiz. Qolganiga xudo baraka bersin. Mana xudo xohlasa bugun mana 3-4 qop tayyorlab qo'ydik. Mana chuvalchanglar, mana biyagumus, mana chuvalchanglar. Mana Alloh xohlasa asta sekinlik bilan mana biyagumuslarimizni ham elashni boshlaymiz hamda chuvalchanglarimizni ham nasib bo'lsa inshaalloh ertaga 5 metr kvadrat Qizloy mahallamizga, bizdan bir 4-5 km narida joylashgan Qizloy mahallamizga zakazimiz bor. Va shu bilan birgalikda mahalladoshlarimiz, qo'ni-qo'shnilarimiz ham qiziqish bildirib 50 kilo, 100 kilo qilib nima deydi, pomidor ekish uchun, asosan kartoshka ekish uchun xarid qilyapti. Alloh omadimizni bersin. Xudo xolasa eksperiment tariqasida qo'llab ko'rsa, bu yildan boshlab yanada savdomiz avjiga chiqar. Ana 0,5 setkada o'tkazilgan biyagumus kerak bo'ladigan bo'lsa yoki Kaliforniya qizil yomg'ir chuvalchanglari kerak bo'ladigan bo'lsa, hamkorlikka chaqiramiz. Zo'r biznes, har qanday chiqindidan arzon xomashyodan qimmat va tabiiy biyagumus sifatli mahsulot yaratamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, yaxshi kunlaringizda xizmatda bo'laylik inshaalloh. Rahmat.